Bas, ularni shiddatli zilzila oldi va joylarida o'tirib qoldilar. Mana shu tarzda Alloh subhanahu va taolo Samud qavmini halok qilgandi. Ammo ularning ayanchli halokatiga qaysi jinoyatlari va ma'siyatlari sabab bo'lgandi? Nima uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Samud qavmi halok bo'lgan yerga kirmaslikka, mabodo u yerdan o'tishga to'g'ri kelib qolsa, yig'lab o'tishga amr etdilar? Ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlar bilan Tabuk diyorida to'xtagan vaqtlarida Samud qabilasi mahallasi joylashgan Hajarda to'xtadilar. Odamlar Samud qavmi suv ichadigan quduqlardan suv olib ichdilar. Bu quduqlar suvdan xamir qorib, qozonlarni o'choqlarga ostilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga qozonlarni ag'darishni buyurdilar. Xamirlar tuyalarga yem qilib berildi. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlar bilan bu joydan ketib, Solih alayhissalom mo'jizasi bo'lmuş tuya suv ichadigan quduq atrofiga tushdilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarni azoblangan qavm yerga kirishdan qaytarib shunday dedilar: "Men ularga kelgan balo sizlarga ham kelishidan qo'rqaman. Shuning uchun ularning joyiga kirmangizlar. U yerga faqat yig'lagan holda kiringiz. Agar yig'lay olmasangiz, u holda ularga kelgan balo sizlarga ham kelishidan qo'rqib, yig'lamsirab kiringlar." Xo'sh, Allohning g'azabiga duchor bo'lgan o'sha qavm kim edi? Hanna qalbi lil Madina li rasulillah. Samud qavmi Arabiston yarim oroli Hijoz diyorining shimoliy qismida Hijr deb ataladigan yurtda istiqomat qilar edi. U yurt hozir Madoina Solih deb ataladi. Samud qavmi hozirgi ahli dunyolarga, ya'ni modda parastlarga o'xshab, o'zlaridagi mavjud dunyo matohlari ila manmanlik qilishni xush ko'rar edilar. Ularning kibr qilishlarining ko'zga ko'ringan sohasi tog' yon bag'rlaridagi toshlarni yonib uy qilish edi. Tabiiy ofatlardan va zamon balolardan emin bo'lmoq uchun tog'lar ustidan toshlarni taroshlab, imoratlar bunyo ettilar va shohona qasrlar qurdilar. Ana o'sha uylari hozirgacha saqlanib qolgan. Arabiston yarim oroli shimolida sayyohlar ularni tomosha qiladilar. Samud qavmi mamlakatni obod qildilar. Buloqlar ochib suvlar chiqardilar. Daraxtlar ekib bog'u bo'ston yaratdilar. Ular mulkulchilik, rohat va farog'atda va hech bir kamchiliksiz hayot kechirar edilar. Ammo ular bunday farovon turmush uchun Allohga minnatdorchilik bildirmas, uning fazl-u karamini qadrlamas va aksincha takabburlik qilar, yer yuzida fisq-u fujurning avj olishiga ko'maklashar, haq yo'ldan borgan sayin yiroqlashar, butun sanamlarga sig'inar, Allohga shirk keltirib, uning ta'limotlaridan bo'yin tovlar va abadiy baxtu saodat va ko'ngil xushlikda umr kechiramiz deb o'ylar edilar. Shunda Alloh taolo Samud qavmiga o'z ichlaridan Solih alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Alloh taolo bu haqda Hud surasi 61-oyatida quyidagicha aytadi: "Va Samudga birodarlari Solihni yubordik. U: "Ey qavmim, Allohga ibodat qiling. Siz uchun undan o'zga iloh yo'q. U Alloh sizlarni avval boshda yer jinsidan yaratdi. So'ngra o'sha yerni obod qilishingiz uchun sizni unda qoldirdi. Bas, unga istig'for ayting, so'ngra unga tavba qiling. Albatta Robbim yaqin va ijobat qilguvchidir", dedi. Solih alayhissalomning bu gaplariga qavmlari quyidagi javobni berdilar: "Ey Solih, bundan oldin sen ichimizda orzu qilingan eding. Ya'ni fazilatlaring uchun, aqling, ilming, rostgo'yliging, husnul xulqing, omonatdorliging uchun hammamiz senga havas qilar edik. Sendek bo'lishni orzu etar edik. Endi bizni ota-bobolarimiz ibodat qiladigan narsaga ibodat qilmog'imizdan qaytarasanmi?" Bu ham barcha johil qavmlarining bahonasi. Ota-bobosiz ibodat qilgan narsaga ibodat qilishni ro'kach qilib, Allohning buyurgan payg'ambarini inkor qiladilar. Ota-bobolar ibodat qilgan narsa haqmi, nohaqmi ularga baribir. Ota-bobosi ibodat qilgan bo'lsa bo'ldi. O'zlaricha aql ishlatib ko'rmaydilar. Samud qavmi ilgari o'zlari havas qilib yurgan odam payg'ambar bo'lib kelib, Allohning amrini yetkazsa ham, ota-bobolarning amalini tashlashni eb ko'rmaslikni bahona qilib, Allohning dinini inkor qilyaptilar. Ular payg'ambarlari Solih alayhissalomga: "Albatta biz sen da'vat qilayotgan narsa haqida shak shubhadamiz", dedilar. Nobakor qavmning bu raddiyasidan so'ng Solih alayhissalom ularga bosiqlik bilan haqiqatni tushuntirishga urinib ko'rdilar: "Ey qavmim, xabar beringchi. Agar men Robbim tomonidan ochiq-oydin hujjatga ega bo'lsam va menga u tomonidan rahmat, ya'ni payg'ambarlik berilgan bo'lsa-yu, men unga osiy bo'lsam, albatta uning azobiga duchor bo'laman. O'sha azobga duchor bo'lgan paytimda kim menga Allohning azobidan qutulishimga yordam beradi? Sizmi?
Yo'q, siz yordam bera olmaysiz. Siz faqat zarar berasiz dedi. Ko'r-ko'rona hech qanday dalil hujjatsiz o'zlaricha ota-bobosidan qolgan bid'at xurofatlarga yopishib olgan mushriklardan ziyondan o'zga nima ham kutish mumkin? Ming afsuski, bu gaplarning barchasi Samudga ta'sir qilmadi. Barcha payg'ambarlarning odatlari kabi Solih alayhissalom ham qavmining iymonga kelmasligidan umidsizlikka tushmadi. Aksincha, u o'z da'vatini ular orasida ko'proq targ'ib va tashviq qilishga kirishdi. U qavmiga Allohning ularga bergan ne'matlarini eslatdi. Unga itoat etmaganlar so'zsiz uning qahru g'azabiga duchor bo'lajaklari bilan qo'rqitdi. Shuningdek, u da'vat qilayotganligi uchun hech bir moddiy manfaat ko'zlamayotganligini, boylik va mansab tama qilmayotganligini, odamlarni hidoyatga boshlayotganligi uchun haq so'ramayotganligini, pand va nasihati uchun mukofot talab qilmayotganini, ajr-savobni esa unga Alloh taolo berajagini ta'kidladi. Shundan keyingina Samud qavmining nochor toifalaridan ba'zilarigina iymon keltirdi. Ammo ularning obro'-e'tiborli guruhlari hamon takabburlik qilishdi, davom etar. O'z so'zlarida qattiq turib olar va butun sanamlarga sig'inishdi, davom etar edilar. Ulardan ba'zi birlari: "Ey Solih, sen aqlingni yeb qo'yibsan. Es-hushingdan ajralib qolibsan. Sen sehrlanib qolibsan. Shuning uchun bilmagan va aqling yetmagan narsalar haqida gapiryapsan. Axir nasl-nasabda ham, hurmat-e'tiborda ham, mol-u dunyoda ham birortamizdan ortiqcha yering yo'q va birortamizdan afzal ham emassan. Bizning oramizda sendan ko'ra payg'ambar bo'lishga munosib biroq odamlar bor. Sen boshqalardan ustun bo'lish, qavmga yo'lboshchilik qilish kabi g'arazli maqsad uchun shu yo'lni tanlagansan" dedilar va hatto Solih alayhissalomni o'z dinidan voz kechishga va da'vatini tark etishga undadilar. Solih alayhissalom ularning tuhmat va bo'xtonlariga parvo qilmadilar. Qavm yo'lboshchilari Solih alayhissalomning o'z e'tiqodiga sodiqligiga va undan mutlaqo qaytmasligiga ishonch hosil qildilar. Bu esa Solih alayhissalomga ergashuvchilarning soni kundan kunga ziyoda bo'lishini, uning tarafdorlari kuchayib ketishini, qavmning diqqat markazida bo'lishini, ularning yo'lboshchisiga aylanib qolishini yaxshi bilar edilar. Shuning uchun ular xavotirga tusha boshladilar. Masa bu hokimiyatni qo'ldan boy berishdan qo'rqib ketgan qavm peshvolari nima bo'lsa ham Solih alayhissalomning xalq orasida obro'sini to'kishga va uning nochor ekanligini kishilar oldida ko'z-ko'z qilishga otlandilar. Ular Solih alayhissalomdan uning payg'ambarligi rostligiga dalolat qiluvchi mo'jiza ko'rsatishini talab qildilar. Ularning talabiga binoan Solih alayhissalom ro'paralarida turgan katta harsang toshdan tuyani chiqarish kerak edi. Solih alayhissalom namozgohda o'tirib, Allohga tavajjuh qiladi va undan qavmining talabini amalga oshirishni iltijo qilib, uzoq duo qildilar. Uning duosi ijobat bo'ladi va harsang tosh orasidan uni yorib, bahaybat tuya chiqib keladi. Tuyaning mo'jizalaridan biri, u bir kunda butun xalq ichadigan suvni o'zi ichib qo'yar va qancha suv ichsa shuncha sut ham berar edi. Solih alayhissalom ularga: "Mana bu tuya, u mening mo'jizam. Alloh tomonidan sizlarni sinash uchun yuborilgan. U ma'lum bir kun suv ichadi va ma'lum bir kunda siz suv ichasiz. Siz suv ichgan kuningiz tuya suv ichmaydi va aksincha, tuya suv ichgan kuni siz suv ichmaysiz. Allohning zaminida bemalol o'tlab yurish uchun tuyani o'z holiga qo'yib qo'yasizlar. Unga azor yetkazmaysizlar. Aks holda boshingiz uzra Alloh tomonidan baloyu ofat yog'ilajak" dedi. Odamlar hayratlaridan yoqa ushlab qoldilar, chunki ular to shu kunga qadar suvlariga xo'jayilik qiladigan tuyani va ularni suvlardan mahrum qiladigan boshqa bir narsani ko'rmagan edilar. Tuya bir muddat Samud qavmi orasida yashadi. U Alloh zaminida o'tlar va bir kun suv ichib, ikkinchi kuni o'zini suvdan tiyar edi. Tuyaning mavjudligi va uning bunday g'ayriodatiy o'zini tutishi aksariyat qavm nazdida Solih alayhissalomning payg'ambarligi rostligiga va Solihning haqiqatan ham Allohning elchisi ekanligiga ishonch hosil qila boshladilar. Ammo bunday holat qavm kiborlarini tashvishga sola boshladi. Ular mansabu hokimiyat qo'llaridan ketib qolishidan qo'rqib, buning oldini olish uchun chora izlay boshladilar. Alloh tomonidan yuborilgan tuya boshqa tuyalarga o'xshamas, jismonan bahaybat va shaklan g'aroyib edi. Undan chorva mollari va hatto tuyalar ham hayqar edi. Bundan tashqari, u tufayli odamlarning istagan vaqtlarda va xususan muhtoj bo'lgan vaqtlarda suv icha olmasliklari ularning joniga tega boshladi. Hammadan ham tuyaning kambag'al aholini o'ziga jalb qilishi va shu sababli mo'minlarning sonining ko'payishi va Solih alayhissalomga ergashadiganlarning safi kundan kunga kengayib borishi qavm kiborlarining izzat nafsiga tegib, ularni junbushga keltira boshladi. Shuning uchun ular undan qutulish payiga tushdilar. Ammo hech kim tuyani o'ldirishga jur'at qilmas va uni so'yish mas'uliyatini bo'yniga olmas edi. Har kim tuyaga ozor yetkazsa, o'ziga zarar yetishidan cho'chir va hayotidan xavotirda edi. Har gal tuyani o'ldirish uchun borganlarida ularni qaltiroq bosar va halokatga yo'liqishdan qo'rqib, shoshganlaricha izlariga qaytib ketar edilar. Ular boshqa chora izlay boshladilar va o'z maqsadlariga erishish uchun ayollarni yordamga chaqirishga qaror qildilar.
Chunki ayol zoti go'zalligi bilan har qanday erkakni o'ziga rom qila olar. O'z husni jamolidan foydalanib har qanday g'arazli maqsadni amalga oshirishga qodir edi. Va bunday go'zal ayol biror erkakdan biror bir narsani iltimos qilsa bormi? U holda erkaklar oyoqlarini qo'llariga olib yugurib, o'zaro musobaqa qilishga tayyor ekanliklarini yaxshi bilar edilar. Shuning uchun ular Sadoq bintul Muhayyo nomli go'zal ayolni va Unayza degan kampirni o'z maqsadlarini amalga oshirishga yordam berishga ko'ndirdilar. Sadoq bintul Muhayyo tuyani so'yish evaziga tanasini Mista' ibn Muhrijga fido qilishga, Unayza esa qizlaridan birini Qudor ibn Sayfishga hadiya qilishga va'da qildilar. Bu ikki erkak o'zlarining shahvoniy hirslarini qondirish maqsadida ishga kirishib ketdilar va qavm orasida kezib ularga yordam beradigan odamlarni izlay boshladilar. Va o'zlar kabi buzuq niyatli 7 kishini topdilar. Ular birgalashib tuya tomon yo'l oldilar va uni uzoqdan kuzatib payt poylab turdilar. Tuya suv ichib ketayotganida Mista' unga qarab kamondan o'q otdi. O'q tuyaning soniga tegdi. Shu payt Qudor qilichi bilan uning oldiga yugurib borib, tuyaning tovoni tepasiga qilich soldi. Tuya yerga quladi. Shu zahot Qudor tuyaning bo'ynini shart to'sib tashladi. Shundan keyin ular Solih alayhisalomga: "Ey Solih, haqiqatan ham payg'ambar bo'lsang, endi va'da qilgan azobingni bizga ko'rsat", dedilar. "Men sizlarni, agarda tuyaga ozor bersangiz yoki unga biror yomonlikni ravo ko'rsangiz, albatta bir baloga giriftor bo'lasiz deb ogohlantirgan edim", dedilar. Qavm Solih alayhissalomning so'zlariga zig'ircha ham e'tibor bermadi. O'z bilganlarini qilishda davom etaverdilar va hatto haddan oshib unga dag'allik qilishgacha borib yetdilar. "Ey Solih, sen va senga ergashganlar biz uchun shumqadamsiz. Barcha yomonliklarning ibtidosi sizlardan boshlanadi", dedilar va undan qutulish yo'lini izlay boshladilar. Ulardan 9 nafar kelishib, tun qorong'usida hamma uyquga ketgan vaqtda hech kimga bildirmasdan Solih alayhissalomga to'satdan hujum qilishga til biriktirdilar. Bu qarorni sir tutishga o'zaro kelishib oldilar. Hamma zamondagi buzg'unchi, zo'ravon, jinoyatchi, iymonsiz guruhlarning uslubi shu. O'zlarining yo'liga qarshi bo'lgan, kishilarni fisq-fasoddan qaytarayotgan, xalq xaloyiqi buzg'unchilik, qalloblik, harom xarish nimaligini anglatib, ularning ko'zini ochayotgan shaxsga suiqasdlar uyushtiriladi. Kechasi xoinlarcha berkinib kelib o'ldirib yoki boshqa biror zarar yetkazib ketiladi. Keyin mazlumning tarafdorlariga "Bilmadik, kim qildi ekan bu ishni", deya bez bo'lib turaveradilar. Solih alayhissalomning ilohiy da'vati yoqmagan kofir buzg'unchi, 9 kishilik jinoyatchi guruhdagilar ham xuddi shu uslubni qo'llash haqida maslahat qilishdi. Eng qizig'i, Allohga iymoni yo'q, Allohning diniga qarshi chiqayotgan, Allohning payg'ambari va uning ahlini o'ldirishga ahdlashayotganlar bir-birlarini Allohning nomi bilan qasam ichib turib, o'sha mudhish ishni amalga oshirishga chorlamoqdilar. Bu toifadagi buzg'unchilar Allohning nomi bilan qasam ichaveradilar. Alloh, din, shariat haqida ularga ixlos qilish zarurligi xususida lof uraveradilar. Din va diyonat uchun xizmat qilayotgan kishilarni ochiqdan ochiq o'ldirishga ularning yuragi betlamaydi. Kechasi xoinlarcha kelib, birovga bildirmasdan o'ldirib ketadilar. Chunki qanchalik kofir, zolim, buzg'unchi bo'lmasinlar, Alloh yo'lida yurgan odamni shu yo'lda yurgan uchungina oshkor o'ldirishga yoki biror zarar yetkazishga jur'at eta olmaydilar. Shuning uchun biror zarar yetkazmoqchi bo'lsalar, boshqa sabablarni to'qiydilar. O'ldirmoqchi bo'lsalar, kechasi o'ldiradilar. Alloh taolo Naml surasi 51-oyatida nazar sol. Ularning makri oqibati nima bo'ldi? Biz albatta ularni va qavmlarini hammalarini yer bilan yakson qildik. Ha, dinga qarshi bo'lgan, buzg'unchilik qilgan, iymon ahliga zulm o'tkazgan odamlar qanchalik kuchli bo'lmasin, qanchalik makruh hilalarga o'rgangan bo'lmasin, baribir oxir-oqibatda halokatga uchrashlari muqarrar. Ana, zulmlari sababli uylari huvullab yotibdi. Albatta bunda biladigan qavmlar uchun ibrat bordir. Naml surasi 52-oyat. Zulmning oqibati shunday bo'lish turgan gap. Bir kun kelib zolimlar halokatga uchraydi. Ularning hashamatli qasrlari, uylari, turar joylari vayronaga aylanib, huvullab qoladi. Buni har joyda, har diyorda ko'rib turibmiz. Ana o'sha zolimlarning ayanchli qismatidan ulardan keyin kelganlar uchun, agar ular biladigan qavm bo'lsalar, ibrat, va'z, nasihat va eslatma bordir. Albatta bilmaydigan johil qavmlar bo'lsa, yana aynan o'sha halokatga uchragan zolimlarning xatosini takrorlayveradilar va oqibatda o'sha zolimlarga o'xshab halokatga yo'l qo'yaveradilar. Va iymon keltirib taqvo qilib yurganlarga najot berdik. Avvalgi o'tgan mu'min va taqvodorlarga najot berganimizdek, Solih qavmining ham mu'min va taqvodorlarga najot berdik va ulardan keyin keladigan mu'min va taqvodorlarga ham najot beramiz. Solih alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lgan mazkur 9 kishilik jinoyatchi guruhni Samud qavmidan oldin Alloh taolo osmondan tushirgan toshlar bilan parchalab halok qildi.
Alloh taolo Samudning qolgan kofirlarini esa turli uslubdagi ashaddiy azoblar bilan halok qildi. Qur'oni Karim o'sha halok bo'lish qandoq bo'lganini o'ziga xos uslublar ila turli suralarda bayon etgan. Azobning birinchi turi. Albatta biz ularga bir ovoz yubordik va ular quruq shoxshabbalarga o'xshab qoldilar. Qamar surasi 31-oyat. Ya'ni Samud qavmini Alloh taolo dahshatli, kuchli ovoz bilan halok qilgan. Ular halok bo'lganlarida quruq shoxnavdalarga o'xshab qolgan edilar. Azobning ikkinchi turi. Bas, ularni shiddatli zilzila oldi va joylarida o'tirib qoldilar. A'rof surasi 78-oyat. Azobning uchinchi turi. Ammo Samud bo'lsa, bas, biz ularni hidoyat qildik. Ular esa hidoyatdan ko'ra ko'rlikni afzal ko'rdilar. Bas, kasb qilgan narsalari tufayli ularni xorlik azobi chaqmog'i urdi. Fussilat surasi 17-oyat. Samud qavmi kasb qilgan kufri va gunohlari tufayli chaqmoqqa uchrab halok bo'ldi. Bu chaqmoq xorlik azobi chaqmog'idir. Barcha qavm halok bo'lib, Solih alayhissalom bilan birga 120 dona mu'mingina salomat qoldilar. Solih alayhissalom umrlarining oxirigacha tinch omon yashadilar. O'zot Falastinning Ramla shahri yaqinida dafn qilinganliklari haqida rivoyatlar bor.